Lam yalit va lam yulad. U tug'magan va tug'ilmagan. Demak, Allohni o'g'li deydiganlar, farishtalar Allohni qizi deydiganlarga Alloh raddiya berish uchun ushbu oyatlarni nozil qilgan. U tug'magan va tug'ilmagan. Ya'ni Allohning farzandi ham, otasi ham, onasi ham yo'q. Chunki tug'ish, tug'ilish bu maxluqotga xos fazilat. Xudoga nisbatan esa bu sifatlar to'g'ri kelmaydi azizlar. Bu oyatda ko'pgina buzuq e'tiqodlarga albatta raddiya bor. Bugun e'tiqodi buzilgan, katta din sifatida e'tiqod qilayotgan ba'zi bir dindagi odamlarga bu juda katta raddiya. İhlas surasining ushbu oyati ham katta bir raddiya. Walam yakullahu kufuwan ahad va unga hech kim teng bo'lmagay deb Alloh taolo marhamat qilmoqda. Albatta, Alloh taologa biror bir zot na zotida, na sifatida, na amolida teng emas va teng ham bo'la olmaydi. Yaratguvchi Alloh, rizq berguvchi Alloh, berganda ham minnat qilmagan Alloh. Bandasidan bir narsa so'rasangiz, ikkinchi marta qayta so'rang, yoqmaysiz. Allohga qayta-qayta so'rasak, Allohga yoqamiz. Robbimizga teng keladigan biror bir sifati yo'q.